Muso Toshmuhammad o'g'li Oybek. Namatak she'ri. Nafis chayqaladi bir to'p namatak. Yuksakda shamolning belan chagida quyoshga ko'tarib bir savat oqko'l viqorla o'shagan qoyilamidi. Nafis chayqaladi bir to'p namatak. Mayin raqsiga hech qoniqmas ko'ngil, vahshiy toshlarga ham u berar fusun. So'nmaydi yuzida yorqin tabassum. Yonoqlarini tutib oltin bo'sa uchun quyoshga ko'tarib bir savat oqko'l poyida yig'laydi kumush qor yum-yum. Nafis chayqaladi bir to'p namatak. Shamol injularin separ chashmadek. Boshida bir savat oq yulduz chechak, nozik salomlarin naqadar ma'sum tog'lar havosining firuzasidan. Mayin tovlanadi butun nihola. Vahshiy qoyalarining ajib ijodi, yuksakda raqs etar bir to'p namatak. Quyoshga bir savat gul tutib xursand.